O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek video selektor shaklida o'tkazilgan yig'ilishda arxitektura va qurilish sohasidagi islohotlar natijalariga oid taqdimot bilan tanishdi. Mamlakatimizda bunyodkorlik ko'lami yil sayin kengaymoqda. Hududlarda uzoqni o'ylab urbanizatsiya jarayoni amalga oshirilyapti. Qishloq joylarda ham qurilish ishlari jadal. Bular albatta tarmoqni har tomonlama takomillashtirishni, sohada shaffoflikni ta'minlashni, ipoteka bozorini yangi talablar asosida rivojlantirishni taqozo etadi. Oxirgi 3 yilda prezidentimizning ushbu masalalar bo'yicha 40 ga yaqin qarorlari qabul qilindi. Shaharsozlikka oid o'tgan asrning o'rtalaridan buyon qo'llanib kelinayotgan 60 xil norma va qoidalarning 33 tasi zamonga moslashtirildi. Davlatimiz rahbarining 2020 yil 13 martdagi farmonida qurilish sohasidagi islohotlarni yanada chuqurlashtirish, byurokratik to'siqlarni kamaytirish, barcha bosqichlarda shaffoflikni ta'minlash, innovatsion ishlanmalar va ilg'or axborot texnologiyalarini keng joriy etish chora-tadbirlari bu boradagi sa'y-harakatlarning izchil davomi sifatida belgilangan edi. Bugun garchi mamlakatimizda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash borasida keng miqyosli ishlar olib borilayotgan bo'lsa-da, iqtisodiyot tarmoqlari, xususan qurilish va bunyodkorlik ishlari ham to'xtab qolgani yo'q. Joylarda quruvchilarimiz pandemiya davri karantin shartlariga qat'iy amal qilgan holda boshlagan ishlarini o'z vaqtida tugallashga intilishmoqda. Bugungi yig'ilishda mutasaddilar sohada ochiq oshkoralikni ta'minlaydigan, nazorat va monitoring qilishda inson omilini maksimal kamaytiradigan yangi tizim taqdimotini o'tkazdi. Prezidentimiz taqdimot bilan tanishib, alohida e'tibor qaratish lozim bo'lgan masalalarni aytib o'tdi. Qurilish sohada 3 yil ichida 40 ga yaqin qaror, farmon, qonunlar qabul qildik. Joylarda qurilish bo'yicha munosabat o'zgarayapti, odamlarning talabi o'zgarayapti. Zamonga munosib bo'lgan obyektlarni qurish bo'yicha chora-tadbirlarni ko'rishga majbur bo'layapmiz. Milliy qurilish islohotlarimizni poydevorni qo'yapmiz. Hech qachon 16 trillion mablag' o'zlashtirish O'zbekiston sharoitida bo'lmagan. Lekin bitta savol tug'iladi. Pulni o'zlashtirayotgan odamlarni qayerda o'qitdik degan. O'qitayotgan dargohda o'zi yo'q-ku. Turkiyani ta'limini olib kelsak, yaxshi bo'ladi. Turklar butun dunyoda quradi. Yevropada ham turklar mashhur. Nimaga desang, standartlari ular Yevropaga munosib. Oliy ta'lim dargohlari standartlarga munosib. Qanday poydevor bo'lsa, ana shu poydevor bizga kelajakda sifatli xalqimizga xizmat qiladi. Birinchi sifat, ikkinchi narx, uchinchi muddat. Eng katta buni tagida nima yotibdi? Kadrlar salohiyati yotibdi. Loyiha inshilarida salohiyati yotibdi. Agar loyihani loyiha smeta hujjatlarini, loyiha ekspertizasini sifatli qilolmasak ekan biz, hech qachon biz aytgan mana shu sifat, mana shu narx-navo va muddat to'g'ri amalga oshmaydi. Eng katta driverimiz albatta qurilish bo'layapti. Loyiha smeta hujjatlari ekspertizada adolatli o'tsa, qurilish pudrat tashkilotlari reyting platformalarini o'rgat olsak, bilasizlarmi qancha narx pastga tushadi, qanday sifat o'zgaradi va joylarda korrupsiya yo'q bo'ladi. Endi ham xato qilishga haqqimiz yo'q deb aytmoqchiman. Tarmoq-tarmoq yo'nalish bo'yicha kerak bo'lsa, mana shu oyoqqa turayotgan yilimiz, mana shu milliy qurilish islohotlarimizni amalga oshirish yilida chetdan ham bir nazoratchilarni olib kelib, mana soliqqa qancha masalalarni amalga oshiryapmiz. Mana qishloq xo'jalik bo'yicha, suv xo'jalik bo'yicha juda ko'p-ko'p eksportlar olib kelyapmiz. Qurilish sohasiga ham shunday eksportlar olib kelib amalga oshirmasak, biz hozir kutgan natija qog'ozda qoladi. Yil yakuniga qadar qurilish korxonalari va obyektlari to'g'risidagi ma'lumotlar bazasini shakllantirish, aniqlangan kamchiliklarni qayd etish va nazorat jarayonlarini avtomatlashtirish kerakligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari bu tizimda qurilish uchun ketadigan vaqt va hamma bosqichlarni aniq ko'rsatib berish, loyiha smeta hujjatlarini ekspertizadan o'tkazish bo'yicha barcha jarayonlarni raqamlashtirish hamda xulosalarni yagona bazada saqlashni yo'lga qo'yish muhimligini qayd etdi. Prezidentimiz qurilish tenderlari ochiqligini ta'minlash va qurilish sifati masalalariga ham jiddiy e'tibor qaratdi. Mutasaddilarga qurilish tashkilotlari moliyaviy ko'rsatkichlari, to'lov qobiliyati, davlat xaridlari, ishchi xodimlar malakasi kabi ma'lumotlarni qamrab oluvchi yagona platformani ishga tushirish bo'yicha topshiriq berildi. Yig'ilishda shaharsozlik normalari va qoidalarini to'liq qayta ko'rib chiqib, xalqaro andozalarga moslashtirish, 20 va undan yuqori qavatli binolar qurish me'yorlarini tasdiqlash bo'yicha ham vazifalar belgilandi. Bugungi yig'ilishda arxitektura va qurilish sohasidagi islohotlarni hammasini taqdimotini qilib o'tdik, lekin bu taqdimotda prezidentimizning muammolarini qanday hal qilish, bu muammolarning yechimi qaysi darajada ketishini hammasini o'zlari tushuntirib berdilar. Bu bo'yicha biz hozir kundagi taqdimotimizga yana qo'shimcha qilib ishlab boramiz.
Birinchi ishimizda bu qurilish normativlarini yangilash. Hozirgi kunda dolzarb turgani prezidentimiz ta'kidlab etdilar. Qurilish normativlarini eng dolzarbi bu ijtimoiy obyektlar, maktab, bog'cha, sog'liqni saqlash obyektlarini sifatini oshirish va zamonaviy ko'rinishga olib kelish. Masalan, ko'p qavatlik maktablarni qurish, ularni zamonaviy o'quv dastgohlari bilan ta'minlash va arxitektura va qurilish tomonlama sifatini oshirgan holda narx navosini arzonlashtirish tamoyillariga e'tibor berish va yana qo'shimcha topshiruv berdilar 16 qavat va undan yuqori uy joylarini qurishdi. Hozirgi kunda yer resurslari cheklanganligidan kelib chiqib ko'p qavatli uylarni qurish, unga gazdan foydalanishga ruxsat berish bu normativlarga kiritib, bularni hozir o'zgartirishlar kiritib, faqat chet davlatlarning tajribasi asosida mustahkam qurishga qattiq e'tibor berishni topshiruv berdilar. Bu bo'yicha hozirgi kunda biz markazimizdagi 15 ta PhD Amerikada o'qib kelgan va u yerdagi tashkilotlarda xizmat ko'rsatgan yosh kadrlarni jalb qilganmiz va yana shu kunda TÜV kompaniyasi, shu ISO sertifikatlarini ishlab chiqqan va normativlar bilan ishlaydigan kompaniyalar bilan juda ko'p muzokaralar o'tkazdik. Hozir jahon standartlari bo'yicha yetakchi tashkilotlar bilan va o'zimizni mahalliy loyiha institutlari bilan bu ishlarni amalga oshirish uchun ishlarni jadallashtirib boshlab yubordik. Bugungi taqdimotda raqamlashtirishdagi kamchiliklarimizni ham ko'zga ko'rindi. Bu bo'yicha ham aniq topshiriqlarni oldik. Hozirgi kunda raqamlashtirishda bizda birinchi navbatda qurilish obyektlarining nazoratini, sifatini nazorat qilish. Bu inspektorlarning har birini qo'liga planshetlar berilgan. Ular hozir bugungi kunda Toshkent shahrida test sinovlar, test tariqasida ish olib boryapti. Ba'zi bir obyektlarga borib, test tariqasida ishlarni yo'lga qo'yib, hozirgi kunda Qurilish vazirligi bu portal orqali bizani inspektorlarni nazoratini yo'lga qo'ygan. Bunda inspektorlarning ishi bir xil taqsimlanishiga va inspektorlarimizga qulaylik yaratilishiga, eng asosiysi korrupsiyani oldini olishiga xizmat qiladigan portal yaratildi. Yil yakuniga qadar 100% O'zbekiston Respublikasida inspektorlarimiz raqamli o'sha o'zini qo'l planshetlari orqali jarayonlarni boshqarishadi. Bu nima beradi? Bu birinchi navbatda korrupsiyani oldini oladi va tezlikni sifatni oshirib beradi. Aniq topshiruvlar berdilar, ekspertizani raqamlashtirish. Hozirgi kunda pandemiyani hisobga olib, bizda bu jarayon tezlashib ham ketdi. Hozir har bir loyihalarni biz raqamlashtirilgan holatda masofadan olib ko'rib chiqilyapti va kamchiliklar bartaraf etish uchun masofaviy har bir loyiha institutiga berilyapti. Lekin bu yerda yana ham sifatli yangi normativlarni qo'llagan holatda ish olib borishni tizimli yo'lga qo'yish bo'yicha yana ham kengaytirilgan topshiriqlar berdilar. Bu topshiriqlarni biz yaxshilab o'rganib, butun viloyatlarda o'quv tizimi orqali o'rgatib, har bir loyiha ekspertizalarini, bu yerda davlat va nodavlat ekspertizalarimiz bor. Buni yagona bazasini yaratamiz. Bu bazada nodavlat ekspertizalar ham o'zini javobgarligini his qiladi endi. O'sha yerda har bir loyihani ekspertizadan o'tgan har bir loyihani bu bazada saqlanib qoladi. Xohlagan vaqt ko'tarib uni ko'ra bila olamiz. Bu nima beradi? Bu javobgarlikni oshiradi har bir ekspertga va shaffoflikni ta'minlaydi, korrupsiyani oldini oladi. Eng asosiy tizimlarimizdan biri bu tender tizimi. Tender tizimi juda ko'p muhokama bo'lgan, muhtaram prezidentimiz ham qayta-qayta topshiriq berganlar. Tender tizimini ham biz taqdimot qildik. Biz tender tizimida 2 barobariga vaqtni tejashi, topshiriladigan hujjatlarni 14 tadan 6 taga qisqartirdik va bularni hammasini biz raqamlashtirdik. Endi bundan buyog'iga eng asosiysi tender tizimimizni 24 soat sutkasiga va 7 kun bir haftada 7 kun ish olib boradi. Uzviy prezident topshiruv berdi, reyting tizimini ishlab chiqish. Har bir korxona o'zi berayotgan ma'lumotlar o'sha korxonaning ma'lumotlari orqali bizani reyting tizimimizga kelib tushadi. Buni har oy o'zi ma'lumot topshiradi, o'zi to'g'risida qilayotgan ishlarini hajmi to'g'risida, aylanma mablag'lari to'g'risida ma'lumotlar beradi. Moddiy texnik bazasi bo'yicha o'sha ma'lumotlar hammasi avtomatik ko'rinishda bizani reyting tizimimizga jamlanadi va reyting orqali biz uni baholab
shu bahollar orqali tenderda tanlab olinadi. Endi tenderda buyurtmachi o'zi xohlagancha mana bu korxona tenderda qatnashadi degan talablar, tamoyillar bo'lmaydi. Bundan buyog'iga reytingda o'zini ko'rsatayotgan korxonalar yutib chiqishga ko'proq imkoniyat yaratiladi. Geportal bo'yicha ham topshiruv berganlar, geportalda har bir viloyatda ishlab chiqilayotgan gen planlarini yuklash, ularni ommaviy aholiga bir oy ichida ochish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Hozir geportalimiz ishlab kelyapti, lekin hozirgi kunda uni butun ommaga ochib bera olmaymiz. O'sha maxfiylik ochilgandan keyin uni hamma ko'ra bila oladi. Bu bo'yicha ham biz hamma ishlarni amalga oshirib, yo'lga qo'yib, yil oxirigacha eng yaxshi natijalar ko'rsatishga qattiq harakat qilamiz. Bugun yig'ilishda muhtaram prezidentimiz qurilish sohasida normativ bazani yangilash, yangi rivojlangan ilg'or davlatlarning standartlarini joriy etish, qurilish sifatini oshirish, narxini maqbullashtirish bo'yicha aniq va ravshan topshiriqlar berdilar. Qabul qilingan qarorlar, farmonlar asosida qurilish vazirligi qoshida texnik me'yorlash markazi tashkil etilgan. Bu markazda 15 dan ortiq xorijiy tajribaga ega bo'lgan va u yerda o'qib kelgan mutaxassislar faoliyat yuritmoqda. Biz bu normalarni yangilab, zamonaviy chetel standartlarini, me'yorlarini qurilish sohasiga tatbiq etish bo'yicha ishlayapmiz. Bundan tashqari prezidentimiz ekspertiza organlar faoliyatini takomillashtirish, qurilish sifatini oshirish, shu bilan bir qatorda loyiha korxonalar bozorini shakllantirish, qurilishga yo'naltirayotgan kapital quyilmalar samaradorligini ta'minlash to'g'risida o'zlarini e'tirozlarini bildirdilar. Bu ustida biz ishlashimiz kerak. Bundan tashqari tadbirkorlarga, umuman aholiga bugungi kunda qulayliklar yaratish, korrupsiya holatlari, sarson-sargardonlikni yo'qotish maqsadida o'sha ishga tushirilgan geoportal tizimini yanada takomillashtirish, shu bilan bir qatorda tadbirkorlik subyektlari bugungi kunda asosiy bugungi qo'yilgan masala 3 ta mezon: bu sifat, muddat va narx.